Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan bozor shamoli. Do'stlar, mana sigirimiz sotilar ekan, barcha ma'lumotini berib boramiz. 2024-yil 2-may hafta kuniga payshanba. Manzil qayerda sizniki, do'st? Andijonda. Do'stlar, sutini nechta buni? Yaxshi bersa 30 taga olib beraman, 25 taga beraman. 25 litr sutga beramiz. Qonnada bormi buni? Bor. Necha oylik? 3 oylik. 3 oylik. Qo'l soyga tushib olaveradimi? Lekin sizda uzilari yo'q, ha? Nechinchi qoringa aka bu? 3-chi qoringa, birodarlar. Dastavka xizmatlari bormi? Dastavka xizmatlari bor. Yurish turishini bitta ko'raylikchi. Sog'lomligi, xudo xolasa yurish turishi yaxshi. Bo'y vasti baland, do'stlar. Akamiz o'zini bo'yiga solishtirib olaverasizlar, do'stlar. Sog'ligan holati emas. Akam bo'lmaydi. To'xtating-chi. Tutinglarni ham ko'rib qo'yamiz. Yuvoshmi? Yuvosh, aka. Sog'i bering-chi, aka, keling-chi. Yuvoshligini ham ko'ramiz. Yemoq ichmoq sushepishiga javob berasizmi molingizga? Javob beriladi, do'stlar. Mol kichkina mol bas. To'xtating. Bo, aka ushlasin, baqvatroq sog' beringchi. Aka xolis bo'yi necha metr? Bo'yi. 1.40 da chiqadi, 1.40 dan baland mol. 1.60 ham. Tutinglar, to'roz so'skalari, do'stlar. Hammasi. Orqalarini ham ko'rsatingchi. To'rinchilari orqa tarafdan bo'ldi. Bo'ladi. Yemoq ichmoq ust tepishiga javob berasiz. Manzilimiz Andijonda, do'stlar. Dastavka xizmati bor. Vodiy bo'ylab Samarqand, Buxoro, Jizzax o'sha taraflarga kelishiladi. Puli yana necha bir? Yopishtirib ayting. 28 deysizmi? 28 million dastavka xizmatlari bor. Siz do'stim, buni yemoq ichmoq sut tepishiga birinchi o'rinda-da, endi sut qaymoq oxirida, sigirda ko'pchilik tushunadi. Yemoq ichmoq sog'lig'iga javob beriladi, do'stlar. Oma kichkina mol bas, hosildorlik, hosildor kelishgan yaxshi mol ekan, do'stlar. Fermaga ham tashlaydi xon ekan. Do'stlar, o'zingiz bilib buni kamini aytasizmi yo? Kelishamiz. Telefon qilaversin, beriladi, kelishiling hali. Kechqurungi boqilgan emas, ertalab mana yemini yeganman. Bo'ldi, kam bo'lmaydi, do'stlar. Ishqovozlaring bo'lsa, aloqaga chiqarasan. Nomeringizni ayting, do'st. 94. 94lik. 027. 44 99. Do'stlar, Telegram, WhatsApp bormi? Telegram, WhatsApp bor. Aloqaga chiqarasizlar, ishqovozlaring bo'lsa. Manzilimiz Andijonda, do'stlar. Samarqand, Buxorolarga kelishilgan holatda. Do'st, buni telefon qilsa bozor shamolida ko'rib, aka, telefon qilyapsizda, yengiroq beringa biz obunachilarimizga. Bo'ldi, bo'ldi, aka, kelishamiz, xohlasangiz. Qonnida nechinchi dedingiz? 3-chisi, aka. 3-chisi. Tishi necha yurak bo'ladi? 8-ta, aka. 8 yurak, 3-chi bolasi, jonivor, turishini qaraydi. Qaysi sog'ligan holatda, aka, emas? Kam bo'lmaydi. Birodarlar, aloqaga chiqarasizlar, ishqovozlaring bo'lsa, nomerlarni ham qo'yib qo'yamiz. Qiziqqanlar, shunaqa sut ko'pidan oqtarganlar bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar. Mol kichkina mol emas, gapni ochig'i. Yaxshi mol ekan. Alloh bozorini bersin. Yaxshi insonlar nasib qilsin. Yurish turishi ham sog'lig'i joyida ekan. Hammalarga rahmat deb qolamiz.